السلام عليكم. Siz Real Channel kanalini tomosha qilmoqdasiz. Videolikni boshlashdan oldin sizga ajoyib bir sayt haqida aytmoqchimiz. Bu saytda siz sotsial tarmoqlar orqali guruhlarga qo'shilib, likelar bosib, video tomosha qilib yoki patrasi bo'lib ko'rishlaysiz. Buning uchun siz oddiygina VKontakte orqali registratsiyadan o'ting. Va chat robot tugmasiga bosasiz. Bu yerdagi zadaniyalarni quyidagicha bajaring. Siz bu yerga o'zingizni VKontakte, Odnoklassniki, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube akkauntlaringizni ulab qo'yishingiz kerak. Uni chiqarish uchun esa VVST bo'limini tanlang. Siz bu saytdan Kiwi, WeMoney, Payeer va boshqa kashfoklaringizga yoki telefon raqamingizga pullarni chiqarib olishingiz mumkin.경치 좋다. 아, 좋아, 좋아. 오빠! 여기 왔어? 잠깐만, 우리 애기 안 본 사이에 더 이뻐졌네? 진짜 보고 싶었어! 얼마나 보고 싶었어요? 하늘만큼, 땅만큼. 하늘만큼, 땅만큼? 아이고, 애기야! 오빠, 왜? 어? 나네? 왜 그래? 안아주세요! 나 보고 싶었어요, 오빠! Ashpo si suci suami, suci le copette, usato Ashmatch. Pappa l'americano.